Yo'q, beriroqqa kelingizlar-da. Qorlar ko'rinib turibdi bugun. 9 may. Rasmga tushasizlarmi? Ana. Bormoqdamiz, xudo xohlasa. Sharshara bor. Sharshara. Sariosiyo tumani. Murojaat uchun biz telefon nomerni qo'yib qo'ydik. Keluvchilar bo'lsa, Ha. mana Rahimjon xizmatda. Oqshomi kunduz uxlamaydi, xizmat qiladi. Lekin Zominda yo'llaridan yaxshi emas ekan. Zominda yo'llari yaxshi. Zo'r xitoylardi. Bu yoqqa e'tibor prezident tug'ilgan joy bu. Hali ketyapti. Mana shu buloqdan qorning suvlari yo'qmi endi? Ha, shu yomg'ir yog'di-ku, shular. Hali 20, 45 bo'lsa yana 25 kilometr bor. 25 kilometr bormi yana? Sharsharagacha. Voha deb yozib ketdi. Ha? Voha deb yozib ketdi. Nomer adim. Bir dembildagi bo'lsa kerakda. Go'zal joylar. Archalar qaranglar. Nima toshlar bitta ham tushsa o'ltiradigan yerda. Tushgan Berib olib shunaqa ekan, ha? Qashqadaryodan berib olib. Kitobnikimi? Kitob, taxta qalachi. Bundan boshqa Bundan Hozir buni ustimizda turadi. Ustimizda turadi. Hozir mana shu o'sha videolarda ko'rganday nimalarni tog'lar tagidan o'tamiz. Bular mana Samarqand uchun dahshat haydayapti. Ha, e'tibor beryapsiz, boyna o'tuvdi, qolib ketuvdi ana edi. To'xtab turdi. Kelib ketib yurgan Kelib ketib yurgan odam ekan. Ish yerda odam David ismi haydayapti. Ha, bunday bo'lishi ham mumkin. Bir chekada zarracha bungacha gap turadi. Bu shamol dam olish maskani ekan. Ha? Chekada Güzel. O'yla sanatoriyami nima bor edi? Mehmonxonami? Öyle. Pochcha tepada. Sanatoriyami? Bilmadim nima bo'lsa, hozir boraylik qani endi. Birinchi marta kelishimiz bu yoqda. Da, repostlar olib bormagan edim man. Buvoq sotib, haligi sotib yotibdi. Vau, tog'ni qarangiz. Repozdan bola ketdi. Yegizmidi? Bugun 10 may. Ham repost emasda chista. Yo'q, hovuzda paytida. Hovuzda baliq tayyor bo'lgan paytida. Tabiat chiroyli. Shu yerga olib borib yegizmasa, boshqa bir tomosha qildirayotgan bo'lsa-da borayotganda advokatga kirib chiqadi. U yashin uryapti. Chaqmoq chalyapti. Simlar ham bor-ku. Qarab chiqamiz. O'ngga, o'ngga, o'ngga. Bu sanatoriyasi ekanda bu demak. Sangardagi sanatoriyasi. Bog' shamol dam olish xonasi deydi. Guldiraklar bu. Sangardak. Eng qizig'i bor-ku. Bizlarni kiyinib olgan kiyimimizni qarangiz, birontamizni ustimizda спортивка yoki biror bir kitel shunaqangi narsalar yo'q. Barimiz yengil kiyinib olganmiz. Maykacha olibda sovqatmaydi, qaltiraydi bo'lamiz-da. Bir xil shunaqa bir xil. Ya bu yoqda yo'li zo'r ekan, a? Yo'lni yangilab- Asfalt qilibdi lekin zo'r ekan. Bir xil burilish ko'p ekanda, bir xil burilish. Damazlar ko'p kelayotgan, Damazda kelsalangiz bo'ladi. Namazda kelolmaydi. Nega kelolmaydi? Yezib, yezib ketadi. Bu yerga bir kunlik bo'lib kelish, ikki kunlik bo'lib kelish xato ekanda. Bir uch kunlik bo'lib, ikki kun ha, yotib ketsa, bir ikki kuningiz yo'lga ketsa, Oyoq bitta qo'chqorni archib Damaz orqasidan tashlash kerak. Bu yerda o'ziniki mana shu yerdan olish kerak, shirin go'shtlari. Lekin ha, bu yoq giyoh. Giyohlardan yeyish. Ben biraz da oldinda ya. Orqada qoldi. Oldinda. Mana oilaviy dam olish maskani deb reklama berib qo'ygan. Kecha bitta qo'y go'shti yo'q, Yo, shirinda nega bizakidan bizakidan shirin go'shtlar bilyapsizmi? Ha, dimlamama. Bizlar unday pishirillamagan bizlardagi eng qizig'i. Bunaqa ta'm bermaydi-da bizadagi go'shtdan pishirsangiz. Kartoshkalar ham bizga ham o'tib ketganda ta'mi. Ta'm ha, shirin. Oh, O'sha ablarga qarang, kel. ha. Boburg'am keldi. Boburg'am keldi. Boyag'ida ichgan ovqat qilib berdi-da. Zakopda. Ha. Mol bo'lsa qo'y bo'lsa. Ha. Lekin Yeyilib ketdi. Ha. Pazanda keliningiz. Wow. Yani ovqat shirin bo'lsa, masalliq ham Masalliq ham Kerak ya. Yo'q, ba masalliq bu pishirilmaydiganlar ham ko'p-da. Men sizlarga zo'r manzarani ko'rsataman. Просто bomba deydi-ku. Sangardakdamiz. Rasmga tushyapti meni qarindoshlarim. Mana. Xudo xola. Mana men ham shu yerda. Yaxshi joylar bordi. Bunda birikmaysan, ha? Fotosessiya jarayonlari davom etmoqda. Ko'payib kelganmi? Otamga o'xshaydi deydi. Opacham. Ha, uka, qandaysan? Quyosh kirib chiqib yotibdi. Archaga borib, meni qo'lim bo'lsa. Nima bo'lyapti? Mashrab, Nuriddin aka. Nasib, oyog'ida. Ay, jip kerak emasmi bir nimani top? Nuriddin aka, anaqa chiqsam ayiq yo'qmi deyapti-da Xudo bobo. Nuriddin deyam, sen ayig'ing qanday kutib turibdi deyam. Borayapti. Shu aka eshak minib hali ham turibdi-da. Bu xizmat qilmoqchi. Ha? Qarindoshlar videoga tushyapti, rasmga tushyapti. Albatta buni Instagramga qo'yaman. O'zim ham borman. Bu yoqda alkashlar. Qanday sizlarga yoqdimi bu yer, xudo bo'lar? Maza qildik. Rahmat sizlarga. Va xudoga, Labay. xudongizni ayiqchasini ham ol, ayiqchasini ol. Mana ayiqchasi. Ozoda bo'la. Ala, bizlar qurabay hangama qilamiz lekin to'g'ri tushunasiz. Bo'ldi, bo'ldi, bemalol. Oo, Sangardakdamiz. Yana bir bor. Kanatlar uchayapti. Nasib qilsa chiqamiz. Bu suv sotsa kerak-da, bu bakalashkalar taxlab qo'yib. Aka, buni suvini nech bo'l bir bakalashka? 5000 dan. 5000 so'mdan. Ha, Ziyoratni suvini olib ketadilar. Ziyoratni suvi. Zo'r. Zo'r mana. Hamma narsa bor. Suvlar, bakalashkalar. Ravoj qulupnay. Qurtlarni qaranglar, voy bilan mana kallamday qurtlar. Lop bo'lsa ham. Ha, Rahim aka. Jo'g'olib qolmang, ketdik manaqa. Aka, bir dey. Sharsharalarni ko'rmishsizmi? Kelib yotsizmi? Qachon keldingiz? Qachon keldingiz? Gapni eshitdik. Abo, ana o'zi. Boramiz, ammam. Chechanikiga boramiz hali. Qurtqa qarang aka. Hozir bunaqa uchamiz. Necha ketamiz hozir? Keyin 10 soat yo'l yurish kerak. Sizlar po'xi kayf sopada yuribsizlar. Yo'q aka, yuribmiz-da. Ey, oqshom shu yangamning oldida jotsangiz bo'ldimi? O'ncha, o'p. Ketdik tepaga. Ha, qarang mana manzaralarga qarang, manzaralar. Ha, manzaralarga qarang, manzaralarga. Qanday chiroyli tabiat. Rahim aka. Rahim, qarang, manzarani chiroyliligini qarang, qarang qanday zo'r. O'yin kavob ertaroq turib ketdik endi. Yosh bola mahsulotni barada farq. Aka, to'nga chiqib ketmaysizmi? Kanapga bitta tusham. Mana hamma og'aynilar shu yerda. Men tepaga chiqaman desamda. Voy, vuvuzela. Chal, chal, ey, chal. Ohoy. Bir kun jo'natadi. Toshlarga zo'r shakl beribdi lekin. Gap yo'q. Yahyo. Hammaga ham nasib qilsin shu yerlarga kelib aylanib ziyorat qilib sayohat qilib ketish. Wow. Yur. Xullas tepasiga chiqdim-da. Sal sezimdan to'g'ri ana qildim o'chiray Opa, qarang, pachchama qarang. Men ayiqcham olib kelay. Ketdik tepaga. Tepaga birov boradi, 01 ekansiz deydi, ha? Ikkita bunda Albuharda mehmon bo'lib keldik. Shavkat xudo bir bala qildi, bilmayman. Boraman yo'q. Ketdik, yuring, ana ularga qarang. Senman men aytmaganmiz, kimni quchoqlaydi? Asta. Tepasiga chiqing, tepasiga. Ha, ukam, qalaysan? Sen ham uylan ertaroq. Ha, nima bo'lyapti? Aka, bitta olib Ablas kelib turadi. Abdulla, sen boshqacha eding-ku, men. Nega? Yana suv ekan-ku bu yer, ey. Hagi suv ekanda, suv. Ablas, Ablas aka. Voy bilan, oyog'im suv bo'lib qoldi. Ey, ajoyib manzara, zo'r lekin. Ey, tepam suvmi? Wow. Juda baland ekan. Voy! Aka, zo'r joylar ekan a. A, tog'da bala bormidi Nurdin akamga? Bu yoqqa kelsa bo'lmaydimi? Ketmayapsan sog'ib. Sizlar rasmda olaman. Birga tushganingizda mayli. Yor meni. Video ham bo'lyapti, video ham. Kanatga chiqmoqchimiz. 80 ming so'm. Bir kishiga. Yo, bizlar sheriklarimiz bor, sheriklarimiz kutamiz. Menimcha o'sha ana u tepada ko'rinib turgan joyga borib qaytib kelishimiz kerak. Mayli, adrenalin. 10 kishigacha chiqish mumkin ekan, 10 kishigacha. Qani chiqamiz a? Bir kishiga 80 ming so'm, bir kishiga 80 ming so'm. O't, bobor, o't. Ketdik. Boringizlar, biza shu yerda. Samarqanddan Imom al-Buxoriyni yurtib tayyorliqdamiz. Buxoriy Buxoroda emas edi. Asli buxorolik bo'lgan, lekin Samarqandga quvg'in qilingan. Asli. Quvg'in qilma endi Buxoro xalq chiqsin. Ha, uni nimasimiz. Aka, bizlar bunisiga mining, biza bitta oilada uzr kechirasiz aka. Rahmat sizga. Bir o'zi tushib ketmoqchi. Yo'lda ko'rdik, ketdik dedik, men uchib keldim dedi. Ey, bu emas borki, lobar. Apiz opichamni puliga savobchim tegin kirdi. 80 mingga sotib oldi, men opicham biletdan oldi, ochmadi. Keyin men aytdim, aka, maxsus xizmatdan deb o'tib ketdim. Shustrlik qildim, 80 ming kistamga qoldirdim desamda. Arvohlarga shunday bo'laversin. Ha, shunday. Wow. Yomon tez ketadi-ku bu, ey. Astaroq yurding, pochcha bir. 12 ming. Teskari o'tiryapmiz-da. Wow. Akam qani akam? Akam ketdi. Yangam yo'q, chiqmaydi akam. Video qilib, o'zi ko'rsatib video qilib bizlar. Qaytib oladi. Keluvdimi canım? Mana to'xtang, mana biznikida hammasi chiqasiz. Ey, mana o'zimiz ko'rsatib. Voy, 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 ey. Qani xudo bobolar, qani? Xudobolar mana shu atrofda bo'lishi kerak. Xudobolar Hamma telefonda. Ha, sen Hamma mana, ey, salom 24 ta chiqasizlar. Hammasini jamlab bitta video qilib qo'yaman, xudo xolasa nasib qilsa. Mana sharshara, Ha, mana zo'r. Sangardakniki. Opcham ketdi. Shu atrofda bo'lishi kerak bular. Ya ular keldi, bunaqa yurdi mana shu tarafga. Olavering, bemalol. Ana. Hayla mana. Xudo bog'lar. Qaysi? Adashmang. Indamay videoga olaymi? Bular qo'li mana shu yerda xudo bog'lar shu yerda lekin mana. Biza tepada. Wow. Wow. Zo'r joylar ekan. Mana shu zomin bilan qanday? Qaysi zo'r? Endi bu yer Zominmi yo bu yermi? Sizlar borib yuribsizlar-ku. Zominda yam-yashillik kuchli bu yerga qaraganda. Ha, yashillik. Mana Yam urib yashillik ketmaymiz. Ey, ey pochcha, ey. Ur shunaqani o'qilsa. Ey pochcha. Ko'raylik. Bu yoqqa qarang, jerga qarab turing. Qolibdi. Ey. Yo'lda o'chib qolsa qaytamiz. Ha, qolamiz, nima qilibdi? Mana sharsharaga otasi o'zimizni. Yana qaytib kelar ekanmiz. Ha, qaytib kelamiz. Nega peshkam tushmabsiz? Yo'q, anavda 60 mingdan mindik, shu yoqqa tashlabdi dunyo. Qayerda? Zonimda. Ha, zonda. Ya men tegin tushib, tegin chiqib anaqa qildim. Orqaga qaytarman. Tushmaymiz, tushmaymiz deymiz. Mana shu suvda tezlik bildiryapti. Ko'ryapsan? Vau. Yana nima gap, pochcha? Menga qarang, ey pochcha. Mashrab tushib. Mana tushing, tushing pochcha. Afcha qanday? Sen bilan. Mana. O'zlari, Nurdin akam uchaveradi. Ya anavi konditsioner zo'r ekan. Ha. Shovqinam kabob. Bo'tqa anaqa. Tepada. Arziydi ya 80 mingga borib kelish ancha. Lekin hech biza maza Pochcha, bitta yaxshi niyat bildiring. Nima qilyapti? Maza qilmayapti ular. Ha, Ha, pastga qara, mana pastga toshlarga Tomosha qara. qilyapmiz. Hammaga shu narsalar Qara. nasib qilsin. Qara. Hamma shunaqa joylarga kelish hammaga nasib qilsin. Mo'ysafidning tilaklari. Qachon bir nolimagan kuningiz bo'lgan? Ha, Instagram quroli. Ketdik shaqa. Ha, yuring qilib boraylik, qani bilamiz. Rahim boqiryapti. Ey! Pochcha! Ey pochcha! Pochcha! Bir yilda emas, qancha zamonda bir marta qilasiz. Ketdik. Ey yuringizlar, aylanaylik, aylanaylik. Farqi yo'q. Borisini ko'raylik. Ha, tarang aytadi, charchab qolib pochcha. Qara bo'lga. Ha, kerak emas, chek. Hozir buni aytganda Ha, men aytaman, men. Hop, pulni to'lab chiqdik-ku. Qo'sh tirnoq ichida. Lift chiqarib ketyapti tepaga. Sen gazdak. E, manaqa kelingizlar, bu yoqda rasmga tushamiz. O'zingizda. Shu yerda rasmga tushmoqchiman. Salom 24 da chiqasizlar lekin. Ha, bitta turingizlar hammalaring. Voy, yakon. Ey pochcha, ey pochcha, opocham chiqmagani xafa bo'lyapsizmi? Dava qaraymiz. Ha, kallani to'g'ri pochcha. Arganchaklar bor. Mana ayniqsa chuqurlik shopirdan qildi video qilaman. Ey. Nima ishingiz bor? Ha, men javob beraman ishingizga. Ey, pulini olmaganmi ochuvlanolmaydi. Endi beramiz aytganda anavi. Endi beramiz. Ha, tog'dagi bulutlarni ko'ryapsizlarmi? Ulan bir 100 ming bor. Nima? 25-30 ming bo'ladi. Tushasanmi? Qo'rqayapman, men qo'rqayapman. Uni qara qanday vahimali ekan. Otim tushib ketdi, voy tinch o'tir. Menga kecha kechqurun Rahim pul berdi, lekin shularga uch deb. Kichkinaligida anaviga tortinmaganda. Shunday sangardak yaratmaxus larzaga kelsin bag'rimizda. Payladingizmi meni? Ha, picha. Tushib ketmaysiz, o'ylanmang. Ha, pachchamga aytaman. Baylan, baylan, yaxshi. Ha, tapichkani tashlang, tashlang. Tapichkasini tashladi. Ha, senikichi? Boqiringizlar, bor analaringiz chiqib ketsin. Pochchamga baqirib yurmang keyin. Hozir baqiring. Pocha baqirganda bitta qolasiz, ochib qo'ying bemalol. Opcha, kanda qaytaringlar. Meni yuragim. Ko'zni yumingizlar bu yerga ketayotganda. Pastroqda. Mehmon kelsa sizga chiqaraverib bitta mani o'rtada o'tirib deydi. Reklama qilmayman. Voy, bundoq bundoq qildi, to'xta. Kel Ashraf. Hozir, hozir videoga olin. Yomon mana loy ekan, bilad. Wow. Mana bu yerga ozgina nima qilamiz? Bu ham bitta adrenalin. Adrenalin. Aytmazdi ekanda. Opcham tapichkasini to'g'ri. Kiygizing, oyog'iga kiygizlar bor. Opcha asta to'xta. Ana, tishing Ayiqcha sen o'zing bilasan. Bizlar endi Keng. Ha. Jezza keng, qani mana qani. Opcha kengay. Baqiravermang lekin ey. Yo, 100 kilomi? Meniki, ha? Meniki eng og'ir. Chiqing. Ha. Yo, bismillah. Ha. Shu turishda oy yonboshga bor. Adasi telefon tashlang. Pastdan olaman. Orqamiz bormi o'zi? Qayerda ushlash kerak? Dada, Mana bochkalargacha uchib borsam. dada, bemalol turavering. Qo'rqaman deb. Ushlang, ushlang. Ha, quyosh panelini o'ldirgan. Ana shu yonbosh qilib ol, bunday to'g'ri qilmasang boshqacha bo'lib qoladi. Masalanmi? Orqalar bir tekshirib chiqing, orqalar. Orqani. Ha, orqani birovga tashlab qo'ymang. Kesir qolib ketmasin, ey. Astag'firullah deng, Hop. Qancha joyga borib astag'firullah. Opchig'i tovuq qo'ymanglar, ey. Qaytaman men. Lekin borki, ikkovini meni urma. Yomon bo'layotgan-ku. Samarqand! Alpamış babamızı! Gel arkadaşlar, uçayaptı. Uçağımız ey! Ey! Ko'proq uchamiz. Pakistani bo'lgani bunda. Lobar! Qo'rqinchli bo'lmayapmi? Ham desa borki, bizlar og'irda. Bo'lish kerak yerga. Inilari ham tuzalib ketyapti, ustida lekin bo'lganda. Qo'y go'sht yeyishim kerak. Orqagami? Rahmat, rahmat. Zo'r ekan. Ey, ana tepada tars etgan. Tars etar ekanda, ha? Payti qo'rqinchli ekan. Tars etgan. Nafasim o'tdi. Mana biza to'xtadik. Ey pochcha! Ey pochcha! Sen ovqat yeymiz, ovqat, ovqat. Ovqat yeymiz, qorni ochgan kirsin. To'g'rimi aka? Ey, nargisiga yuringizlar, nargisda sho'rva. Ey aka, bu yerda sho'rva porvasi bormi? Sho'rva porva bormi? Ana Sherobod tandirda. Faqat tandir go'shtmi? Bilmadim endi. Siz ham mehmonmi? Ha. Ey! Kelsa ovqat yeysiz. Ha? Yo'q, Nargischi. Sen to'yxona lekin bu kirib kirib o'tiribsan. To'yxonaga kirdikmi bizlar? Tegin bo'pti-ku. Buni tashlash kerak-ku. Ha, olib kiravering. Bunisi to'yxona. Olar. To'yxona ochiq kirib ketmadimi? Ey! Ey! Bu manavisi stolovoymi? Tandir go'shtini uni pulga kerak. Ovqat ovqat beraman. Ovqat beramiz. Ha. Beramiz. Siz ham mehmonmi bizlarga o'xshagan? Ha, nega bir bola bor. Ha, bitta so'raylik qani, nimasi bor ekan, nimasi yo'q ekan. Qo'yib olaylik. Hey boy, hobi zan. Sharifa xolos. Bir kasa go'sht yeyish uchun, bir kasa suv Uchta go'sht yeyish uchun. Bir tiyin go'sht. Bir kasa Onlara yana voy, sho'rva suv ichdim deydi. Uni olib yanglar endi. Hisobchiga chala ichgan. Pochcha biron nima deng endi. Nega anavi chiqmayapti buni? Ha, nima deymiz? Avvalambor sog'lik salomat bo'lsin mana. Ikki yoshning baxti sabab mana shu yerlarda do'stimiz bor ekan. Qolmagan-ku bu tuzay. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Ya tuzabmi uni ichida yo'q. Hammamizni ishlarimizga omad, xursandchiligimiz ko'p bo'lsin. Dabdala bo'ldi aka. Sen oldinda o'chirmading-da. Mana buni. Ha, mayli. Hammasi joyida. Kamroq. Uncha tuz.